Assalomu alaykum vatabilo ishqibozlari. Mana 7 ot kuchli uchun bitta agatga tushib ishlaydigan, ikkita temir balon bitta agatga tushib ishlaydigan moslagandik va ko'pchilik kommentariyada bu agat ichida yuralmaydi, ochardi, tortalmaydi, qiynaladi deganda, o'shaning uchun biz o'zimiz maxsus video tayyorladik. Xuddi shu mana agatni ochar ochish jarayonida biz. Hozir buni ishlatib ko'rsatamiz. Qani, haydayotgan odam qiynaladimi yo vatabilo yuksak etib qoladimi, buni ko'rasizlar o'zlaring. Ketdi. Mana. Agat olishi, mana haydayotgan odam faqat ligirovka qilib ketyapti. Mana agatni chuqurligini ham ko'rib turibsizlar. Motoblokka umuman qiyinchilik kelgani yo'q. 7 ot kuchli uchun 2 ta temir balon bitta agatga tushib ishlaydi. Bemalol qiynalmasdan agat olish yoki kultivatsiya qilishlaring mumkin. Mana ko'rib turganlaringda hech qanday buksav etam qiladi. Mana agatni ham oxirgacha to'liq oldi. Bu agatda mana oldidan ham ko'rsatamiz, buksav etib qoladi, orqasidan itarib yurar ekan deganlar uchun maxsus video. Ko'ryapsizlar, mana u ko'lab tashayapti temir balonlarimiz, hech qanday mana shobirimiz ham qiynalgan yo'q. Ko'rib turganlaringdek, bir kunda bemalol yarim gektargacha joyda agatini olishlaring mumkin. Mana chuqurliklari ham gap bo'lishi mumkin emas. Motoblogimiz ham qiynalmasdan ishladi. Kimga xuddi shunday temir balonlar, 7 ot kuchli uchun maxsus yasalgan temir balonlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.